Qanday omad, o'qlaring tugabdi. Men politsiyaga seni hujum qilganing uchun topshiraman, tushundingmi? Qardoshimning erini tutingan amakisining jiyani advokat bo'lib ishlaydi, bilsang. Qardoshingni erining tutingan amakisini jiyani. Bu deyarli notanish degani. To'xta. Yo Xudo, senda hali qilich ham bormidi? Qani to'xta! Choson qiroli nomi ila buyuraman. Qirol? Qo'ysangchi, kuldirmagin meni, umuman gapirma, o'chir, xo'pmi? Aqldan ozgan. Meni so'zlarimga ishonmadimi? Nega qirol ekanligimga ishonging kelmayapti? Unda o'zingizchi? Hurmatli janob, men oshpazman desam, nima uchun ishonmaysiz? Bu so'zlaring asabimni o'ynayapti. Agar rostdan ham qirol bo'lib chiqsamchi? Miyangni qatig'i chiqib ketgan. Ozgina ko'nikamiz.